Onamga xat. Abdulla Oripov. Qaytgim keldi onam yoningga. Yuragimda ismsiz dardlar, sovuq xonam, soat chiqchiqi. Tashqarida xazonrez bog'lar, yomg'irning jim xonish qilishi. Barisi ham nechundir bu dam tushirmoqda seni yodimga. Qaytgim keldi onam yoningga. Yuragimni ochib gapirsam kam bo'lar menda bunday hol. Shodmon yursam mening yodimga. Sen tushmaysan rostdan onajon. Nogahoniy bunday holdachi shunday ko'rgim keladi seni. Aytsam senga bor gaplarimni, orzularim, hasratlarimni yig'lab, kulib aytgim kelar. Ha, odamlarning qadru qimmatin anglamaymiz birga bo'lganda. Ammo nogoh uzoqqa tushsak, yo tanholik hasratin cheksak, ba'zan shundoq odam zotining tirnog'iga zor bo'lamiz. Ha, tushunmayman bu haqiqatni. Sen ku axir onasan, ona. Ranjimagil xatimdan men rostini yozdim. Shod damim sen tushmaysan aslo esimga. Ammo hayot o'zi bilaman solar seni yodimga bot. Ya'ni boshimizni doim ham ona bo'lib silamas hayot. 1969-yil. Siz Abdulla Oripovning Onamga xat she'rini tingladingiz. Ashurboy Bolqiyev o'qidi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. 2026-yil 10-iyul